Biz o'sha Darknetdan klon zakaz qildik va o'sha klon keldi. Darknet klonlar haqiqatmi? Birinchi qism. Agar yoqsa, like bosib qo'yinglar. Agar keyingi qism chiqishini xohlasanglar, men 20 ta yangi obunachi, 10 ta like, 5 ta komment. Qani bizda bo'lmasa boshladik. Sizlar har doim yo'q, bugungi yangi videomizga xush kelibsizlar. Qani bo'lmasa boshladik. Biza bitta narsani eksperiment qilib ko'rmoqchimiz. Ya'ni Omonxonni Darknet videosini ko'rayotgan bo'lsanglar kerak. O'sha Minecraftda haqiqatmi? Ha yoki yo'q? O'shanga javob topamiz. Qani bo'lmasa men bilan bugun ukam. Qani bo'lmasa boshladik. Birinchi xonani zo'r qilamiz. Xo'p, mana. Bu ovqat yeydigan joy, bu yotoqxonamiz, bu esa oshxona. Xo'p, tepaga chiqamiz. Men o'zim ham zo'r qilib tashlayman. Bu mana bu nima joy ekan? Bu yoqni ko'rmadim men hali. Xo'p, bu ofis yoki kompyuterxona. Bu yoq qanaqa joy bu yoq? Ha, bu yoq yotoqxona. Xo'p. Endi tepaga chiqsak, bu yerda qo'l yuvadigan joy, bu yerda esa tualet. Bu yoq esa basseyn. Xo'p, bola ketdi, biza klon chaqiramiz Darknetdan. Keladimi yo'qmi tekshirib ko'ramiz. Yuri, uka. O'tir. Xo'p, biz Darknet saytiga kiramiz. Xo'p, bu yerda birinchisi vektor. Yo'q, vektor bo'lmaydi. Ikkinchisi Zola. Yo'q. BA. Yaxshi. Mana shu BAni chaqiramiz. Chaqirish qani ketdik. Xo'p. Ketdi, biza kelguncha aylanib turamiz. Nima bizada svet o'chmadi? Svet o'chmadi. Ha, mayli. Xo'p, bolalar, sizlarda уже anaqa like obuna bosib turinglar, ungacha Darknetga kelib qoladi. Xo'p, sizlarda уже vaqt o'tib ketib bo'ldi. 10 minut o'tib ketdi bolalar. Bolalar, mana Darknet chaqirdik, kelmayapti. Uka, sen aylanib turchi. Bolalar, like. Klon? Ha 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 ha. Qochaman o'lay. Ha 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 ha. Voy, mana nima bu? Voy. Voy, kimsan? Yo'q! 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 Qutqar! Qutqar! Kir! Kir, yo'q, eshikni. Voy! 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 Voy, qanaqasiga keldi уже? Voy, yaxshi ketdi. Narsalarni olaychi. Voh. Voy, bola. Bu man bekin oldim. Voy, men bekin oldim. Bu nima bu? Rostmikan bu? Voy, to'xta. Voy, men Yuragim tushib qoldi. Voy, kompyuterga kirdim. Endi qani ekan? Qara, Bga o'xshaganmi? U rostmi? Voy! Voy. Nima? O'yzami? Ha, Voy. to'xtab tur, gaplashib ko'raylikchi. Mana Ha. o'ldim mana shu. Ha. San B'san, ha? Hozir tushaman. Ye? Nimaga qarab qoldi? Ye? Ye, tegmayapti. Tegmayapti. Bola tegmayapti. Yaxshi. Hozir men uchinchi etajda bekindim. Voy! Tepaga qarab yuribdi. Bo'ldi. Bo'ldi. Oldiga borishim kerak. Tegmayapti. Endi Aytdi u. Voy, menga tegayapti bu. Voy, to'xta, to'xta sen. Sen kimsan? Ha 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 ha. Ben seni o'ldiraman. Voy, ha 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 ha. Uh, bekindim. Ye. Kiring. Menga tegmayapti. Lekin vaqt menga teyapti. Tezroq kiring. Gaplashib olishimiz kerak. Qoch! Qoch! Voy! Oh. Mana. Voy, tegyapti menga endi. Menga. Qoch, ana kechqurun bo'ldi. Qoch! Qoch! To'liq chimkib olaman. Qoch! Ochil! Oh, bo'ldi. Qatti. Chaldi, chaldi. Uchinchi etajda. Yaxshi, men ikkiga tushyapman. U meni ko'rmayapti, yaxshi. Voy, voy! Eshik ochilib ketdi. Sur! Oks! Bo'ldi. Men o'ldim. Oh, jinni. Kompyuterxonadaman. Bolalar, keyingi qismi chiqishini xohlasanglar, like bosib qo'yinglar. Keyingi videoda agar 20 ta obunachi kelsa, 10 ta like kelsa, 5 ta kommentariy kelsa, ikkinchi qismi albatta bo'ladi. Qani bo'lmasa unda obuna qo'yinglar. Men hozir Qanaqadir qilich tushdi, nezeritli qilich. Nima? Voy, ana undan tushgan menimcha. U unda qanaqa? Tushunmanimcha bor. Qilichini yo'q qilaman. Menga bering. Voy, bu bas endi. Ha, bo'ldi, tegmayapti. Qalaysan, bodringmi? Mana kir. Menga qilich kerak. Tegmayapti. Bu Urchi, urchi. yo'q, menga tegmayapti. Lekin menga o'sha qilichni bering. Nimaga kerak senga u qilich? Uni yo'q qilib Qilichini yo'q qilaman. Nima qilichi yo'q, nima tashyapsan? Bu qilich. Animega o'xshab gapirmang. Bo'ldi, tegmayapti. Opa, siz bilan gaplashib olamiz. Siz kimsiz? Ha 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 ha. Sani tegmayapti o'ylasana, ha. Shunaqa narsa qilaman. Onam mandan faxrlanadi. Nima? Sani onang kim? Ha ha ha, onam o'zi seni topadi. Ha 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 ha. Yuring, yuring. Buni yopib qo'yaylik. Demak, uni onasi bu Viktormi? Viktor o'g'il bola-yu. Nima tashyapsan? Ha, to'g'ri. Aqlli qilmang. Demak, Biya. Yo'q, Biya yo'q. Biya manmi? Uni nimadir Bo'ldi, tegmayapti, ketdi, uxlaymiz. Lekin mayli. Yotoqxonaga borishim kerak. Men uxladim. Yo'q, uxlama, to'xta. Anim tegmayapti, juda nimadir qilyapti u. Kompyuter uni nima qilganlarini ko'ramiz. U nimadir qilyapti. Kamerani tekshirchi. Eski videolarni. Eski videolarni. Eski boshida kirib kelgan, men cho'milib turay. O'zi tegmayapti bu maraz. Ko'rdim nima qilayotganlarini. Nima qilyapsan u bizani uyda? Ha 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 ha. Men seni o'layman. Nima deyapti bu? Boshida qo'rqinchli edi. Tupoy. Bo'ldi, men ketdim. Never come back. Yo'q, bu meni qilyapti, lekin nima qilayotganini bilmayman. Ketdi, ovqatlanamiz. Bola keyingi qism chiqish uchun 20 ta yangi obunachi, 10 ta like, 5 ta kommentariy. 4 ta ol, uka. Ha, qornim to'ydi. Mana to'rtinchi Bo'pti, men bas yotib turay. Borsa aylanib nimadir qilib ketganmikin qara. Oh. Bola shuncha mehnatga like bosish kerak. Biz atrofga qarab turamiz. U yo'q. Qanaqasiga yo'q? Mana. Qarang. Hamma joyi aylanib chiqaylikchi, birinchi sajda yo'q. Uchinchi etajda ham yo'q, to'qsa cho'milmayotganmikan? Yo'q, cho'milmayapti. Imtihonlar ham yo'q. Ko'chalarda ham hech kim yo'q. Ha, bu xonada ham ana yo'q. Uf, Men ketdi. Hozir unaqa qiyin emas ekan. lekin bundan qiyinlar. Basseynda yo'qmidi? Yo'q. Tualetga yutganmi? Voh. Uni qo'lidan joyi qarshi yo'q. Chiqayot yo'q. Bo'ldi. Ah, ketdi. Pastga tushib endi ovqatlansak bo'ladi. Ketdi. Lekin yomonam charchadim. Bo'ldi. Bolalar, sizlar bilan o'ks bo'ldi. Keyingi videomizda ko'rishguncha xayr. O'sha aytganimdek 20 ta yangi obunachi, 10 ta like, 5 ta kommentariy va keyingi qismi albatta chiqadi. Kutib qoling.